Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Videoning nomidan ham bilib turibsiz, bugun biz sizlar bilan o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0-dan video darsliklarining eng oxirgi darsini, ya'ni birinchi bo'lim uchun eng oxirgi darsini o'tamiz azizlar va ushbu video darslikda men sizlar tomoningizdan menga juda ham ko'p yuboriladigan savollarga javob bermoqchiman. Tayyor bo'lsangiz başladık. Ha, savollaringizga javob berishimdan avval azizlar, like tugmasini bosdingizmi? Subscribe tugmasini bosdingizmi? Amin bo'ling. Okay? Keyin davom etamiz. Demak, eng ko'p so'raladigan savollardan birinchisi bu: ingliz tilini mustaqil shaklda o'rgansam bo'ladimi? Albatta, ha. Albatta bo'ladi. Nega bo'lmas ekan? Har qanday narsani albatta mustaqil shaklda o'rgansangiz bo'ladi azizlar. Ayniqsa hozirgi bizning asrda internet bu darajada rivojlangan shaklda hamma narsaning imkoni bor azizlar. Mana YouTube ga kiryapsiz, tekin video darslarini tomosha qilyapsiz. Bunda albatta siz tilni o'rganyapsiz. Lekin ko'pincha so'rashadiki, mana shu o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0-dan video darsliklaringizni hammasini ko'rib chiqsam, IELTS topshira olamanmi deb? Yo'q, albatta. Yo'q, albatta. Azizlar, ingliz tilini bilish bu IELTSni zo'r bahoga topshirish degani emas. Siz hatto faqat bu YouTube'dagi darslarni emas, balki repetitorga, o'quv markaziga borib, o'qituvchi bilan yaxshilab shug'ullansangiz ham, agar alohida IELTS'ga tayyorlanmasangiz, siz hech qachon IELTS'dan yaxshi natija ola olmaysiz. Buni unutmang. Nega? Chunki IELTS bu bir sistema. U sizga ingliz tilini o'rgatmaydi, balki u siz ingliz tilini qay darajada bilasiz, buni tekshirishda tekshirib beradi. Ya'niki, siz ingliz tilini hech bo'lmaganda intermediate darajasigacha, ya'ni 4-bosqichgacha o'rganib, undan so'ng IELTS'ga birozgina tayyorlanib, keyin borsangiz, albatta yaxshi natijani qo'lga kiritasiz inshaalloh. Lekin ingliz tilingiz juda ham yaxshi bo'lsa, ya'ni oxirgi bosqichgacha o'rganib, juda ham yaxshi, mukammal darajada o'rgansangiz, unda IELTS'ni hech qanday muammosi qolmaydi. Balki biroz ko'rib chiqib, qanday testlar bo'layapti, qanday savollar tushishi mumkin, umuman o'zi IELTS nima ekanligi bilan tanishib chiqqaningizdan so'ng, albatta siz davom etishingiz mumkin bo'ladi va imtihonni topshirib yaxshi natijani olasiz. Keyingi savol biroz meni jig'imga tegadi. Ko'pincha o'quvchilar 9 yil davomida, 10 yil davomida, 11 yil davomida maktabda bilmadim nima qilishadi, ota-onalarini aldab yurishar ekan, deydi men o'qiyapman deb. Desam, nima bo'lganda ham azizlar, ko'pchiligingiz aynan mana shu 9-sinf sinfdan keyin, 11-sinf sinfdan keyin yoki masalan 9-dan keyin litseyga borib, litseyning oxirgi yilida o'qishga kirishingiz kerakligi, ya'ni oliygohga kirishingiz kerakligi esingizga tushib qoladi. Va ko'pchilik menga yozadi: 4,5 oy vaqtim bor, 5 oy vaqtim bor, 3 oy vaqtim bor. Hozir ingliz tilini boshlasam, ulguraman, ozgina bilaman, bir xil so'zlarni bilaman shaklida xabarlar keladi menga. O'zingizni tanidingiz. Men shunaqa yozuvdim deb o'tirganlar bor hozir elida. Okay azizlar, xafa bo'lish yo'q. To'g'risini aytaman. Nima qildingiz? Ya'ni 9 yil davomida, 11 yil davomida, 12 yil davomida nima qildingiz? Bitta tilni 12 yil davomida o'rgana olmagan odam qanday qilib 3 oyda o'rganishi mumkin? O'ylab ko'rdingizmi? Ya'ni o'zingiz shu savolga javob berishga harakat qilib ko'rdingizmi? Uzoq jimlik. Okay, to'g'risi, ya'ni biroz achchiq, biroz achchiq eshitilyapti, lekin bu haqiqat azizlar. Ya'ni albatta siz yillar davomida o'rganmagan narsangizni 3 oyda o'rgana olmaysiz. Lekin bilasizmi, tajribamda shunaqa insonlar borki, o'quvchilarim zaril bo'lgan, ya'ni haqiqatda
odamni stirjini bo'ladi-ku. Haqiqatda ichidan kuchli iroda bilan shuni xohlab, ya'ni o'ziga maqsad qo'yib, albatta bu 3 oy bo'lmasligi mumkin, 4 yarim oy bo'lmasligi mumkin. Lekin tajribamda 0 dan o'rganishni boshlab 2 yarim oy muddat ichida IELTS'dan writing'dan 6 yarim olgan o'quvchilarim bor. Lekin umuman olganda bu kulgili. Bu kulgili, ya'ni bu savolni yo'llashni o'zi kulgili. Lekin agar ahd qilsangiz, ya'ni jahd bilan kirishsangiz, imkonsiz narsani o'zi yo'q. Lekin til bu biroz vaqtni talab qiladigan narsa. Agarki siz faqatgina darsga qatnashib, tilni o'rgana olaman desangiz, yanglishasiz, yoki faqatgina kitob eshitib, ashula eshitib, yoki YouTube'da video ko'rib o'rganaman desangiz, bunda ham adashasiz azizlar. Til o'rganayotganda barcha imkoniyatlarni ishga solish shart. Ya'ni avvalambor ko'pchilikda mana bu paydo bo'lib qolgan noto'g'ri bir tushuncha grammatika mavzusi. Ya'ni grammatikani kerakmas deb hisoblashadi, bu esa unday emas. Ko'pchiligimiz mana o'zbek tilida gaplashamiz, lekin juda xato gaplashamiz. Bu o'z ona tilimiz bo'lganligi uchun biz bu xatolarni qilayotganimizni umuman tushunmaymiz va mana shu televideniyadagi bo'layotgan ko'rsatuvlar, seriallar, boshqalarda sof ona tilida, adabiy tilda gapirishsa, bizga biroz g'alati keladi. Chunki biz uni qo'llamaymiz azizlar. Biz uchun g'alati eshitiladi. Lekin ingliz tilida unday emas. Agar siz ertaga chet elda o'qish niyatingiz, ishlash niyatingiz bo'lsa, siz ularni haqiqiy adabiy tilini bilishingiz shart. Chunki hujjatlar bilan ishlaysiz, darsda o'tirasiz va uni tushuna bilishingiz shart azizlar. Xuddi masalan birov, ya'ni boshqa til egasi o'zbek tilini o'rganishni xohlasa, biz ko'chada gaplashadigan o'zbek tilini o'rganmaydi. U sof adabiy o'zbek tilini o'rganadi. Shularni o'ylab ko'ring va grammatikani ignore qilishni bas qiling azizlar. Til o'rganayotganda albatta grammatikadan boshlashga, so'zlarni yodlashga va har xil filmlar ko'rishga, umuman o'zingizni environment deymiz, atrof muhitingizni mana shu o'rganayotgan tilingiz bilan qamrab olishga majbursiz, agar siz tilni qisqa muddatda juda yaxshi darajada o'rganishni xohlasangiz. Keyingisi, til o'rganayotganda nimalarga e'tibor qaratish kerak? Til o'rganayotganda albatta hamma narsaga e'tibor qaratish kerak azizlar, ya'ni hozir aytib o'tganimdek, albatta siz grammatikani yaxshi o'rganishingiz shart. Atrofingizni mana shu muhit bilan, mana shu muhitga o'zingizni olib kirishingiz shart. Muhitga olib kirish deganda nima nazarda tutiladi? Ya'ni har xil speaking klublar bor. Ularga qatnashishingiz kerak. Misol uchun, ko'pincha mana bu so'z yodlashda bizga yordam beradigan narsa bu stikerlar. Hamma yerga yopishtirib chiqarlardi. Stikerlar kichkinaligimda, hozir bilmayman, bunaqa usulda foydalanishadimi, yo'qmi? Lekin bu juda yordam beradi. Ya'niki siz shu uyni xonasidan u yerdan bu yerga o'tayotganingizda ko'zingiz tushib qoladi o'sha yozuvga va o'zingiz bilmagan holda ularni yodlab olasiz azizlar. Va yana boshqa bir qismi, siz native speakers, ya'ni o'sha masalan ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, aynan inglizlar bilan ham muloqotga kirisha bilishingiz kerak bo'ladi. Bunda nima qila olasiz? Internetda juda ham ko'plab saytlar bor, juda ham ko'p ilovalar bor, ulardan foydalangan shaklda, foydalangan holda, demak, ular bilan muloqotga kirishib tilni o'rganishingiz mumkin. Filmlar tomosha qilishingiz shart, yangiliklar eshitishingiz, tomosha qilishingiz shart, kitob o'qishingiz umuman shart azizlar. Shu, til o'rganayotganda o'zingizni o'sha til muhitiga olib kira bilsangiz, demak, bunda muvaffaqiyatli bo'lasiz azizlar. IELTS imtihoniga tayyorlanmoqchiman. Nimadan boshlang? Grammatikadan boshlang. Grammatikani juda yaxshi shaklda bilmasangiz va so'z boyligingiz juda ham kam bo'ladigan bo'lsa, albatta siz IELTS'dan juda past baho olasiz, ya'ni umuman
kerakli baldan umuman yiroq bir raqamni olasiz azizlar. Shuning uchun avvalambor grammatikangiz zo'r bo'lishi kerak, chunki writingda bu juda ham muhim va o'qishlarga topshirayotganingizda ham sizni total bu umumiy balingizga emas, ko'proq writingga e'tibor berishadi. Bu juda ham muhim bal hisoblanadi. To'rttalasini ichidan, umuman to'rttalasi ham muhim, lekin eng muhimi bu yerda writing hisoblanadi. Writingdan yaxshi ball olish uchun esa albatta sizni grammatika qobiliyatingiz juda ham yaxshi bo'lishi kerak va albatta u grammatikani qo'llay bilib, uni bilishingizni ko'rsatib bera olish uchun so'z boyligingiz ham bo'lishi kerak. Mana shu kelasidan boshlang. İnşallah belkim IELTS'dan ham yaxshi ball olasiz. IELTS'dan yuqori ball olish uchun nima qilishim kerak deyishyapti. Hozir yana hamma savollarim bir-biriga bog'lanib ketyapti. Demak, umuman IELTS topshira olish uchun sizning grammatikangiz, so'z boyligingiz yaxshi bo'lishi kerak. Agar o'sha boridan ham yana ham yaxshiroq yuqori ball olish kerak bo'lsa, unda nima qilishim kerak desangiz, siz 6 oydan kam bo'lmagan muddat ichida IELTS'ga yaxshilab tayyorlaning. Ya'ni mana shu 4 ta ko'nikmasi bo'yicha o'zingizni tayyorlab boring. Chunki IELTS ko'proq ingliz tilidan ham ko'proq tajribaga nima deydi? Muhtojroq bir test. Ya'ni bilasiz, readingda 1 soat vaqt beriladi, writingda 1 soat vaqt beriladi, listeningda yarim soat vaqt beriladi. Ya'ni umuman yarim soat vaqt berilgani bilan bir marta eshitasiz, u bittada o'tib ketib qoladi, ulgurgan ulgurdi, ulgurmagan ulgurmadi. Xullas, bu yerda agar siz mashq qilsangiz, qancha ko'p mashq qilsangiz, shuncha o'zingizni unga o'rgatasiz, sistemasi tezligiga moslashasiz va albatta ko'proq mana shu oldin tushgan savollarni yechib ko'rishingiz kerak, chunki doim takrorlanib turadi, qaytarilib o'sha bajargan testingiz sizga tushib qolishi mumkin. Bunday bo'lsa qanday nur ustiga a'lo nur, to'g'rimi? Shu, demak, grammatika, vocabulary va a lot of practice. Juda ham ko'p praktika, ya'ni mashq qilishingiz kerak. Shunda bunga ko'nikib, mana shu texnikani o'zlashtirib davom ettirasiz. Umuman IELTS haqida keling boshqa videoda to'liq gaplashamiz. Keyin yana bir ko'p so'ralgan savollardan biri, Murphy, Raymond Murphy kitobiga asoslangan grammatika kurslarimning Fluent English kurslarimdan farqi nimada? Raymond Murphy kitoblarida faqat grammatika o'qitiladi azizlar. U yerda biz faqatgina mana shu kitobga asoslangan shaklda grammatikani o'rganamiz. Fluent English darslarimda esa, ya'ni bu yerda bilasiz, Fluent English in 3 steps, ya'ni 3 qadamda mukammal ingliz tili. Bu 3 qadam o'zini ichida ingliz tilidagi 6 ta bosqichni qamrab olgan. Birinchi qadamda biz beginner va elementary bosqichlari bilan tanishamiz. İkinci qadamda pre-intermediate, intermediate, 3-chi, 4-chi bosqichlar bilan tanishamiz. Va 3-chi qadamda esa upper intermediate, advanced, ya'ni ingliz tilidagi 5-chi, 6-chi bosqichlar, eng yuqori bosqich bilan tanishamiz va bu deganiki siz agar meni Fluent English in 3 Steps kursimda tahsil oladigan bo'lsangiz, 6 oyda ingliz tilini mukammal darajada o'rgana bilasiz va bunga garantiya berasizmi deydiganlarga javobim shuki, agar men aytayotgan barcha mashqlarni bajarsangiz, darslarda to'liq ishtirok etib, hamma berilgan vazifalarni to'liq va o'z vaqtida bajarsangiz, albatta, albatta garantiya bera olaman. Aynan mana shu 3 qadamdan keyin, 6 oydan keyin borib IELTS topshiradigan bo'lsangiz, hatto IELTSga tayyorlanmasdan siz bemalol 6 olish imkoniyatiga. Balki agar o'z ustingizda yaxshi ishlagan bo'lsangiz, barcha aytganlarimni bajargan bo'lsangiz, undan ham yuqori ballarni qo'lga kiritishingizga men garantiya beraman va hatto mana shu kurslarni, ya'ni 6 ta 3 qadamni tugatgan o'quvchilardan kim IELTS imtihonini topshirsa va kurs yakunida 95 va undan yuqori ball oladigan o'quvchilarning IELTS imtihoni to'lovini to'lab beraman azizlar.
Umuman, mening kurslarimda o'qib nimalarga erishishingiz mumkin azizlar? Mening kurslarimda o'qiganingizda avvalambor siz sifatli ta'limga ega bo'lasiz. İkinci navbatda esa siz mana shu kurs uchun qilgan to'lov boshqa bir o'quvchining to'lovi vazifasini bajaradi. Ya'ni ko'pchilik kurslarim qimmat ekanligidan noliydi. Lekin aslida esa unday emas. Kurslarim sifatiga yarasha narx belgilangan va mana shu kurslarda juda kam inson o'qiydi. Ya'ni o'quv markazlariga o'xshab, sinfda 20 talab inson o'tirmaydi. Ya'ni har bir o'quvchiga vaqt ajratishga imkoniyat bo'ladi. Va bunda sifatli ta'lim juda ham muhim o'rinni tutadi. Agar siz ham o'qib, ham ilm olib, ayni vaqtda mana shu to'lovingiz orqali boshqa bir imkoniyati yo'q insonning kursini to'lovini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, albatta kurslarimga marhamat. Sifatli ta'lim va savob sizni kutmoqda. Va keyingi savolimiz azizlar, chet elda o'qish uchun nima qilishim kerak deyshapti. Ko'p yuborishadi ustoz, chet elga ketmoqchiman, u yerga ketmoqchiman, bu yerga ketmoqchiman, bu yerda magistratura o'qimoqchiman, bu yerda bakalavr o'qimoqchiman, bu yerda ishlamoqchiman, bu yerda yashamoqchiman degan ko'p xabarlar keladi azizlar. Birinchi navbatda siz o'sha ketmoqchi bo'layotgan davlatingiz tilini o'rganishingiz kerak. Bu ko'p hollarda ingliz tili, ya'ni ko'p joyda, demak, dunyoning xohlagan burchagida ingliz tilida ta'lim beriladi, ingliz tilida insonlar suhbatlashadi, demak, sizga ingliz tili kerak. Ikkinchi navbatda azizlar, o'sha boradigan yeringizni madaniyatini, qonunlarini, shart-sharoitini o'rganishingiz shart. Chunki u yerga borgandan keyin culture shock bo'lmasligi uchun o'sha narsalarga tayyor bo'lib borishingiz uchun azizlar. Va albatta, agar siz o'qishga ketayotgan bo'lsangiz, o'zingizga mos keladigan o'qishlarni topishingiz kerak. Ish bo'ladigan bo'lsa, ishga joylashish uchun aynan qanday shartlari bor, shular bilan tanishib chiqib, o'zingizni o'shanga tayyorlashingiz shart azizlar. Ki barcha savollarga javob berishga harakat qildim, javob oldingiz. Agar yana har qanday savollar qolib ketgan bo'lsangizlar, albatta izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda albatta ularga ham javob beraman. Ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Like va subscribe tugmalari esingizdan chiqmasin. Bye bye.